aka, yana nima bo'ldi? Bilmadim, hozir narigi joyda ham ko'ngli bo'lmadi, umuman. Men ham tushunmadim aka, birinchi marta bunaqa narsani guvohi bo'lishim. Hamma yer qattiq chiqyapti. Hayronman nima bo'layotganiga. Men hozir uydagilar kelsa nima deymiz? Bilmayman, meni ham shu o'ylantiryapti aka. Akalar, nima o'tirishmi, bo'ldimi? Yo'q aka, Nimaga bo'lmaydi? Nimaga bo'lmaydi? Uchta joyda kavladik. Qattiq chiqyapti, endi nima qilaylik endi? Ha, peshin dedilar, mana peshinni o'tdi, asr dedilar. Asrga tayyor qilib men hal olaman deyman. aka, biz ham qo'limizdan kelgancha harakat qilyapmiz. Bu harakat qilish kerak emas. Ishlash kerak, ishlash kerak. Birodar, o'zingiz bosib oling. Sal o'zingiz bosib oling. Biz ham o'ynab yurganimiz yo'q. Aka, siz bilan ko'ra uyingizga boringda, mahallaning qorakalar bilan bir maslahat qiling. Xatmi Qur'on o'rasizlarmi? Sal ishimiz yengillasin aka. Lapati kirmayapti. Shunaqa qilsak bo'ladimi? Shunday qilsangiz yaxshi bo'ladi. Aka, meni bir savolimga javob bering. Hop. Otangiz shu paytgacha nima ish qilgan? Otam korxona rahbari bo'lgan. Tushunarli. Aka, boring, shuni qilinglar. Hop. Sen nimaga otasini nima ish qilishini so'rading? Aka, bilasiz, meni otam ham go'rkov bo'lgan. Otam ko'p aytardi. Bu dunyoda qilgan amallarimiz, yaxshiligi ham, yomonligi ham yerga chiziladi. Yer hech qachon aldamaydi va hech kimni kechirmaydi desdi. O'ylashim bo'yicha bu insonning otasi katta bir tashkilot rahbari bo'lib ishlagan ekan. Rahbar bo'lib, qo'l ostida ishlagan xodimlarni haqqiga xiyonat qilganga o'xshaydi. Tushunarli.